Kadirli yurttaşlar, mana bugün sizler bilen kızıl pasport hakkında malumat verip tamam. Bu kızıl pasport bugünkü günde 2021 yıl 1 yanvar gece bölgen müddetki eski pasportlarımız bilen horcuya çıksak böyle idi. Bugün de indi 2 yanvardan kızıl pasport bilen horcuya çıkamız. Bu pasport bir yoshga yetmagan bolalar uchun 2 yilga muddatga beriladi. 1 yoshdan 16 yoshgacha bo'lganlar uchun 5 yil muddatga beriladi. 16 yoshdan boshlab esa 10 yil muddatga beriladi. Endi buni narxlarga kelsak 243.200 76 so'm. Endi pasport olayotganlarga esa 162.184 so'mdan iborat. Bizni davlat pasportiga ega bo'lmagan odamlarga esa 202.000 so'mdan iborat. Endi esa eng asosiysi bu pasportni qanday olsak bo'ladi? Bu pasportni olish uchun eski pasportlarga nima kerak bo'lsa, shular kerak bo'ladi. Ammo lekin bu yerda mana harbiy guvohnoma yoki harbiy qism ro'yxatida turganlik haqidagi guvohnoma kerak bo'lar ekan. Aziz vatandoshlar, agar harbiy xizmatga bormagan bo'lsangiz yoki bir yillikka yoki bir oylikka ham bormagan bo'lsangiz, bunda qiyinchilik tug'diradi. Mana harbiy qismga majburlar uchun deb yozib qo'yilibdi qavsga olib. Harbiy qismga boruvchilar uchun bu narsalar majbur ekan. Yoshlarga esa kerak emas. 16 yoshga to'lmaganlarga. Endilikda bu muammoga aylanadi. Men shu sababdan bu qanday anu bo'lishini kerak. Bunga bir oylikka yoki bir yillikka borish lozimmi yo'qmi degan savolga keyingi videomda javob qoldiraman. Bosh sahifaga men ularga sabshini yubordim. Tez orada javobi kelib qoladi. Keyingi videolarda ko'rishguncha do'stlar. Xayr. Bizi kanalga obuna bo'ling, like bosishni ham unutmang.